Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, xush kelibsiz. Bugun qanday noutbuklarni qilar ekan? Bugun ultrabuklar va noutbuklarni obzor qilamiz. Bunaqasi hech qayerda bo'lmagan, chunki bu noutbuklar hali hech kim obzor qilmagan. Bunaqa narxda jay daraja obzor bo'ladi. Shu yerga ahamiyat berib qo'yasizlar. Narxlarni ham sizlar uchun keskin tushirib yubordik. Faqat bu YouTube obunachilarimiz uchun birinchi noutbukimiz Acer Aspire so'ragan mijozlarimiz uchun ideal sostenida yangi dizaynda chiqqan. Silver rangda noutbukimiz ichki holati bemalol +80 gradusga ochiladi. Böyle qaranglar, chanuvchalari ham cho'tki chiqqan. Ancha dizaynni uskuylashtirishgan. Ramkalarni ham ko'ryapsizlar. Yana ham go'zallashgan notebook. Korobka dokumenti hamma narsasi bor. Notebookimiz 15.6 Full HD IPS displey bilan jihozlangan, ekran juda ham tiniq. Notebookimizning eng muhim joyi tinimsiz ishlagan vaqti 13 soat shu yerga ahamiyat berib qo'yasizlar. Deyarli yangi garantiyalarni ham o'zini ofitsialniy biz beradigan garantiyadan tashqari 10 oylik garantiyasi bor. Yangi notebook olganday bo'lasizlar, hamma narsasini upakovkaga beramiz. Korobkada nima chiqsa shunday turibdi. Notebookimiz protsessori Intel Core i3 1305U protsessor, ya'ni Core i3 13-avlod 5 yadro 6 ta pato bo'ladi. Yangilangan protsessorda shunaqa zaryad tejash uchun shunaqa chiqqan. 160 Hz dan bemalol 470 Hz ga turbo Hz razg'ini chiqa oladi. Bu protsessor Intel Core i5 11-12 ni ham vazifasini bajaradi. Operatorning xotirasi DDR4 8 GB 3200 MHz, doimiy xotirasi 512 NVMe M.2 SSD bilan jihozlangan. Ikkala xotirasini bemalol kuchaytirsanglar bo'ladi. Notebookimizda Intel UHD встроенный video karta mavjud, qo'shimcha video karta yo'q. Bu notebookimiz asosiy student, o'qituvchi, buxgalter, trading darsuvchilarga mo'ljallangan. Qo'shimchasiga o'yinlarni bitta kontrol o'ynasanglar bo'ladi. Programmalardan Photoshop, Corel o'rganmoqchi bo'lganlar, ishlamoqchi bo'lganlar olib foydalansanglar bo'ladi. Notebookimiz 2025 ishlab chiqarilgan. Notebookga o'zimiz 1 oylik garantiya beramiz. Undan tashqari 10 oylik ofitsialniy garantiyasi ham bor. Zaryadga 2 soat garantiya beramiz. Naqd 8 soatga mo'ljallangan bo'ladi. Albatta qanaqa ishlatishlarga qarab ketadi. Kerakli supportlar hamma narsasi bor. Thunderbolt, keyin bu yerlarda yana boshqa kerakli supportlar hamma narsasi bor. Shoshilinglar, yangi notebook olgan bilan bir xil bo'ladi. Yangi oldim desalar hamma ishonaveradi. Shuning uchun bunaqasini qo'ldan boy bermaslik kerak. Narxini sizlar uchun $259 qilib beramiz. Nasl savdo orqali artiksiylar bo'ladi. Faqat shoshilinglar. Keyingi notebookimiz ko'pchilik so'ragan ultrabooklardan biri. Acer Swift. Juda ixcham, yengil. Adashmasam 1 kilo bo'lsa kerak. Lekin ichidagi parametrni eshitsanglar hayron qolasizlar. Bu notebookimiz ham bemalol +80 gradusga ochiladi. Pondi metal korpus bilan jihozlangan. Отпечатка bor, klaviatura podsvetka, trilcha lotincha bor. Ekranni qaranglar, tiniqligini. 14 dyumli Full HD IPS 2K'li displey bilan jihozlangan. Ekrani juda ham tiniq. Ko'rsizlar, ranglarni 100% ajratib beradi. Protsessoriga keladigan bo'lsa, Intel Core i7 11-avlod 4 yadro 8 ta patok 280 Hz dan bemalol 470 Hz ga turbo Hz razg'ini chiqa oladi. Operatorning xotirasi DDR4 8 GB, lekin chastotasi ancha baland 4267 ta, pasti DDR5 da 4800 gidan ancha kichkinaroq xolos. Doimiy xotirasi 512 NVMe M.2 SSD bilan jihozlangan. Ikkala xotirasini bemalol kuchaytirsanglar bo'ladi. Notebookda Intel Iris встроенный video karta mavjud. Bu notebookimizdan asosiy student, o'qituvchi, buxgalter, ayniqsa trading darsuvchilarga mo'ljallangan. Undan tashqari Corel, Photoshop foydalanmoqchi bo'lganlar uchun juda ham zo'r tanlov, chunki rangni ajratmoqchi bo'lganlar, rang bilan ishlamoqchi bo'lganlar uchun rangni aniq ajratib bera oladi. Undan tashqari o'yinlardan Gita, Counter, Dota shunga o'xshagan o'yinlarni ham o'yna oladi. Notebookimiz ishlab chiqarilgan sanasi 2022-yil ishlab chiqarilgan. Notebookga 1 oylik garantiya beramiz. Zaryadi eng muhim joyi, zaryadi 2 soat garantiya, naq 12 soatga mo'ljallangan bo'ladi. Ham yengil, ham pondi metal, ham zaryadi zo'r, ham ekrani tiniq. Notebookimiz narxini sizlar uchun $349 qilib beramiz. Shoshilinglar, bunaqasi kamdan kam keladi. Acer Swift desanglar, o'z bu model haqida yana boshqa videolarda ham ko'rsanglar ancha qiziqib qolasizlar. Kerakli supportlar, hamma narsalari bor buni ham. Shoshilinglar, nasl savdo orqali artiksiylar bo'ladi. Olib yurmoqchi bo'lganlar uchun juda ham idealniy variant. Zaryadlari ham o'ta moshni. Keyingi notebookimiz ko'pchilik so'ragan, hali rabotchisini hech qayerdan topa olmaysizlar.
Faqat bizda birinchi bo'lib HP ProBook'da holat ideal sostanida ichki holatlarni qaranglar go'zalligini. Bu ham bemalol 180 gradusga ochiladi. Yangilangan dizayn. HP ProBook'ga bu kelay turi juda ham go'zal tushgan. Yo'llarni qaranglar. Отпечатkalari bor, kelay turi podsvetka bor. Eng muhim joyi sun'iy intellekt bor. Hozirgi paytda eng tez rivojlanayotgan sohalardan biri bo'lib qoldi. Klaviaturasida lotincha kirilcha bor. Klaviatura podsvetkasini aytdim. Notebookimiz 16 dyumli WHGA displey bilan jihozlangan 208 ga. Buni ham ekranga bitta baho berib qorasizlar, juda ham tiniq. Rang bilan ishlamoqchi bo'lganlar olib foydalansanglar, maza qilasiz. Yangilangan displey. Protsessor egaladigan bo'lsa Intel Core i Ultra 5 125U protsessor, 12 yadro, 14 ta potok, har biri 130 Hz dan bemalol 5 u 10 Hz ga turbo Hz razg'ochga chiqa oladi. Bu protsessor Intel Core i5 14-avlod deb o'qiladi. Operatorning xotirasi DDR5 8 GB 5600 MHz. Doimiy xotirasi 512 NVMe M.2 SSD bilan jihozlangan. Ikkalasini ham bemalol yana kuchaytirsanglar bo'ladi. Notebookimizda Intel UHD o'zida встроенный videokarta, qo'shimcha Intel Albus degan chip qo'shilgan. Bu zaryad tejashga sizlarga qo'shimcha yana bitta chip qo'shilgan. Bu sun'iy intellektga ham podдержка qiladi. Mana yerda ko'ryapsizlar, gerslar pastroq ko'rsatyapti. Agar zagruska tushsa, bu yerda ham ishlashni boshlaydi. Ungacha tikha turaveradi. Bu zaryadni tejash uchun qo'shilgan. Bu notebookimiz ham asosiy student, o'qituvchi, buxgalter, trading, keyin biznes laptop qilib foydalanmoqchi bo'lganlarga mo'ljallangan bo'ladi. Undan tashqari o'yinlardan GTA 5 ko'taradi. Counter, Dota bemalol o'yna olasizlar. Undan tashqari Photoshop, Corel, AutoCAD programmalarini o'rganmoqchi bo'lganlar olib foydalansanglar bo'ladi notebookda. Notebookimiz 2025-yilda ishlab chiqarilgan. Notebookga 1 oylik garantiya beramiz. Buni ham ofitsialniy garantiyasi bor. Yana bitta joyini aytib o'tmayapman. Eng muhim joyi notebookimizni tinimsiz ishlagan vaqtini sizlarga ko'rsatib qo'yish esimdan chiqib qoldi. Notebookimizni tinimsiz ishlagan vaqti 13 kun ekan. Shu yerga ahamiyat berib qo'yasizlar. Почти hech qancha ishlatilmagan. Buni ham ofitsialniy garantiyalar, hamma narsasi bor. Type-C dan zaryad oladi, kerakli hamma USB portlari bor. Holati ideal, punni metal korpusda. Bunaqasi kamdan kam bo'ladi. Narxini sizlar uchun $479 qilib beramiz. Yangisini narxi 650 dan baland. Eng mustahkam, eng pishiq notebooklardan biri. Shoshilinglar, soni chegaralangan. Yangi desastenada olasizlar, ishlatasizlar. Va yana ko'pchilik kutgan ultrabooklarimizdan biri Redmi keldi. Buni qaranglar, holat go'zalligini. Juda ham ixcham notebook. Qo'lda turishi ham umuman boshqacha. Punni metal bo'lishiga qaramasdan juda ham ixcham va yengil ishlashgan. Ichki holatni qaranglar. MacBook bilan bir xil, klaviaturalar, dizaynlari ham 180 gradusga ochiladi. Ichlari ham punni metal, touchpad ham katta o'ziga nisbatan ishlash uchun juda ham udobli. Klaviatura podsvetkalari bor, bu yerda отпечатkalari ham bor. Notebookimiz 14 dyumli QHD IPS 208 chali 120 Hz displey bilan jihozlangan. Ekrani juda ham tiniq va baquvvat. 100% sRGB displeyda. Ko'ryapsizlar, rangni cho'tki ajratib beryapti barchachilar. Notebookimiz protsessori keladigan bo'lsa Intel Core i7 13620H protsessor, 10 yadro, 16 ta potok, har biri 240 Hz dan 490 Hz ga turbo Hz razg'ochga chiqa oladi. Operatorning xotirasi DDR5 16 GB 5200 MHz dan, doimiy xotirasi 1 TB NVMe M.2 SSD bilan jihozlangan. Ya'ni ikkala xotirasini yana bemalol kuchaytirsanglar bo'ladi. Notebookimizda Intel UHD встроенный videokarta mavjud. Bu notebookimizdan asosiy student, o'qituvchi, buxgalter, ayniqsa dasturchilik, undan tashqari trading sohalarini chuqur va uzoq o'rganmoqchi bo'lganlarga mo'ljallangan. Undan tashqari GTA 5, Counter, Dota o'yinlarini ham o'ynasa bo'ladi.
Yana Photoshop, Corel, AutoCAD shunga o'xshagan programmalardan foydalanmoqchi bo'lganlar ham olib foydalansanglar bo'ladi. Ekranlari sizlarga bemalol ishlab bera oladi. Tiniq rangda ajratishga. Notebookimizga 1 oylik garantiya beramiz. Notebookimiz ishlab chiqarilgan sanasi 2024-yilda ishlab chiqarilgan. Notebookga 1 oylik garantiya, zaryadga 2 soat garantiya, naq 12 soatga mo'ljallangan bo'ladi. Albatta qanaqa yo'nalishda, qanaqa o'yin o'ynashinglarga, qanaqa sohada foydalanishinglarga qarab yetadi. Eng muhim joyi narxini sizlar uchun $479 qilib beramiz. Menimcha yangisi $850 atrofida bo'ladi. Agar topsanglar O'zbekistondan, topish juda ham qiyin. Sizlar uchun zakazga topib keldim. Notebookimiz Type-C dan zaryad oladi. Juda ham aqlli ishlangan. To'g'ri dizaynini ko'rib maza qilib Business laptop qilib foydalanmoqchi bo'lganlar uchun ham idealniy variant. Bundan zo'rini topa olmasanglar kerak deb o'ylayman. Chunki ixcham, yengil, planshetdan ham yengil bo'lsa kerak deb o'ylayman. Lekin polniy metal, o'ta mustahkam, prosessorlari ham ancha baquvvat. Nasl savdo orqali ham bemalol xarid qilsanglar bo'ladi, faqat shoshilinglar. Chunki soni atiga bir dona. Va keyingi notebooklarimiz, ikkala notebook ham bugungi videoning asosiy qahramoni, bittasi ultrabook bo'lsa, bittasi notebook sifatida. Buni qaranglar go'zalligini. Polniy metal, lekin juda ham ixcham ishlashgan. To'g'risi, qo'lingizga olsangiz ham maza qilib olasiz. Bu ham bemalol 180 gradusga ochiladi. Wow. Ichki dizayni ham o'ta chiroyli ishlangan, silver, polniy metal. Klaviaturalari ham alyuminiy bo'ladi. Polniy klaviaturasida klaviatura, подсветка, undan tashqari sun'iy intellekt, отпечатка. Xohlasanglar Face ID ham o'rnatib olsanglar bo'ladi. Bunaqasi kamdan kam keladi. Sizlar uchun Koreyadan zakaz qilib keldik. Notebookimizda ko'zga zashtalari bor. Ekranida uzoq o'tirsanglar ham ko'zinglar charchab qolmaydi. Notebookimiz eng muhim joyi tinimsiz ishlagan vaqti 3 kunga ko'rib turibsizlar, deyarli yangi notebook. Notebookimiz yana bir eng muhim joyi 16 dyumli OLED 208 ga 120 Hz displey bilan jihozlangan. Shu yerga ham ahamiyat berib qo'yasizlar. Notebookimiz protsessori Intel Core i Ultra 7 155 H-tosh. Bu degani Core i 7 14-avlod H-toshda 16 yadro 22 patoy bo'ladi. Har biri 140 Hz dan bemalol 520 Hz ga turbo Hz razgoni chiqa oladi. Albatta bu turbo Hz orqali hozir ishlamayapti. Programma yoki kuchliroq o'yin o'ynaganlarda bu ishlaydi. Notebookimiz operativ xotirasi eng muhim joyi DDR5 32 GB 7467 MHz ko'rasizlar. Ancha gaming ham hech kimda hozirgi paytda juda ham balandchasi talis qo'yilgan. Temboli 32 GB. Doimiy xotirasi 1 TB NVMe M.2 SSD bilan jihozlangan. O'zida Intel Arc vstроенный video karta mavjud. Bu video kartadan bemalol GTA 5, yana Counter shunga o'xshagan o'yinlarni o'ynasanglar bo'ladi. Uni oxirida aytib o'taman. Mana asosiy chipi. Sun'iy intellektlar bilan cho'tga chiqqan. Notebookimiz ham asosiy student o'qituvchi, buxgalter, eng muhimi dasturchilik, trading sohalariga juda ham mos keladi. Chunki ekrani OLED, prosessori H, dasturchilarga uzoq muddat bitta notebook olib bemalol bitta sohani tugatib, keyin o'zining ishini topib ketguncha foydalansa bo'ladi. Yana undan tashqari Corel, Photoshop, AutoCAD o'rganmoqchi bo'lganlar uchun ham juda ham idealniy variant. O'yinlardan aytganimdek GTA 5 ko'taradi bemalol. Counter, yana shunga o'xshagan o'yinlarni bemalol o'ynasanglar bo'ladi notebookimizda. Notebook 2025-yilda ishlab chiqarilgan. Notebookka 1 oylik garantiya beramiz. O'zining ofitsial 7 oylik garantiyasi bor. Bizdan tashqari kerakli supportlari bor. Notebook Type-C dan zaryad oladi. Zaryadga 2 soat garantiya beramiz. H-tosh bo'lishiga, OLED displey bo'lishiga qaramasdan bemalol 12 soatgacha yetib bera oladi. Albatta qanaqa yo'nalishda foydalanishlarga qarab yetadi. Juda ham aqlli ishlangan, olib yurishga ham juda ham udobniy, yengil, dizayni ham juda ham chiroyli chiqqan. Shaxsan o'zim yoqdi. Faqat soni chegaralangan. Nasl savdo orqali olmoqchi bo'lganlar ham shoshilib qolinglar. Bunaqasi uzoq turmaydi. Shoshilib qolinglar. Bu notebookda yangisi $850 dan baland turadi. Agar O'zbekistondan topib olsanglar, topish ehtimoli juda ham kam. Biz sizlarga zakaz kerak-bo'lisini olib keldik. Buni narxini $619 qilib beramiz. Menimcha bunaqa narxga hech qachon topa olmaysizlar. Shuning uchun shoshilishni maslahat beraman. Agar bu video kech ko'rgan bo'lsanglar, obuna bo'lib qo'ysanglar, bundan ham zo'rlar hali kelyapti. Shulardan birontasini olsanglar bo'ladi. Va bugungi videomiz asosiy qahramoni HP so'ragan mijozlarimiz uchun HP Omnibook. Rangni qaranglar, go'zalligi.
Nima deyapti? Wow. Ichki dizaynni qaranglar, go'zalligini. Klaviaturalar qaranglar, to'g'risi MacBookni bemalol sindirib qo'ydi-da dizayn bilan. Sevdim. Bosilishlar ham umuman boshqacha. Bemalol bitta qo'lda X360 ga ham aylantirib yuborsanglar bo'ladi. Eng muhim joyi ko'pchilik Mac'ni bitta qo'lda ochiladi deydi. Bu bitta qo'lda bemalol 360 gradusga aylanadi. Ko'ryapsizlar. Maza planshet qilib foydalansanglar bo'ladi. Hamma tomonlama ishlaydi. O'zingizlarga udobniy tomonlama foydalansanglar bo'ladi. Xohlasanglar ruchka olsanglar ham bo'ladi. Notebookimiz tinimsiz ishlagan vaqti 14 kuni 4 soat ekan. Deyarli bu ham bashta ishlatilmagan, ozgina ishlatilgan. Notebookimiz klaviatura podsvetkasi bor, eng muhim joy sun'iy intellekt, Face ID'lari bor, punni metal korpusda 14 dyuymli Full HD IPS displey bilan jihozlangan, touchscreen displeyda. Sensorning chustiti ham o'ta go'zal ishlaydi. Notebookimiz protsessori keladigan bo'lsa, Intel Core i Ultra 5 226V protsessorda. Bu P10 ga V bo'lib chiqdi. Bu protsessorimiz Intel Core i5 15-avlod bo'ladi. 8 yadr, 8 ta potok, 210 Hz dan bemalol turbo Hzda 510 Hz ga chiqa oladi. Bunda alohida Intel Alboost bor. Notebookimiz operatorning xotirasiga keladigan bo'lsa, DDR5 16 GB 8533 MHz. Masalaga bitta ahamiyat berib qo'yasizlar. 4800 talikdan ikkita desa ham bo'ladi. Sal kamroq bo'ladi, lekin juda ham baland. Bu notebook uchun juda ham baland. Maza qilib ishlatasizlar olgan odam ham. Doimiy xotirasi 512 NVMe M.2 SSD bilan jihozlangan. Keyin aytib o'tish esdan chiqib 16 GB operativ xotira kamdan kam bo'ladi. Bilsanglar. Va undan tashqari Intel Arc 130 wattli, o'zida 8 GB li. Ko'ryapsizlar? Встроенный video kartasi bor. Bu video karta bilan bemalol GTA 5 o'ynasanglar bo'ladi. PUBG o'ynasanglar bo'ladi. Yana Counter, shunga o'xshagan boshqa o'yinlar yana o'ynasanglar bemalol bo'ladi. Undan tashqari student, o'qituvchi, buxgalter, trading dasturchilar uchun eng zo'ri. Bundan zo'rini tavsiya qila olmayman. Hamma tomonlama ketaveradi, soha tanlamaydi. Undan tashqari Photoshop, Corel, AutoCAD foydalanmoqchi bo'lganlar uchun ham bitta ruchka olasizlar. Istalgan chizmalarni, istalgan rasmlarni cho'tki qilib montaj qilsanglar bo'ladi. Ekrani ham juda ham tiniq ishlangan. Korobka dokument hamma narsasi bor, yangidek. Notebookimiz 2025-yil ishlab chiqarilgan. Notebookka 1 oylik garantiya beramiz. Undan tashqari aytganimdek 7-8 oylik ofitsial garantiyasi ham bo'ladi. Zaratiga keladigan bo'lsa 2 soat garantiya beramiz. Bu ham bemalol 12 soatgacha yetib bera oladi. Albatta qanaqa yo'nalishda foydalanishlarga qarab, narxini sizlar uchun $579 qilib beramiz. Menimcha bunaqa narxga bunaqa HP Omnibook topa olmaysizlar. Hech qayerdan 100% garantiya beraman. Shoshilinglar, soni chegaralangan idealniy variant. Type-C dan zaryad oladi, kerakli hamma narsasi bor. Eng muhimi bu notebookimizni 1 so'm pul bermasdan 3 oy, 6 oy, 1 oyga nasiya savdo orqali xarid qilsangiz bo'ladi. Halol nasiya orqali olasizlar. Bizda ribo aralashgan nasiya savdolar yo'q, hammasi halol bo'ladi. Shunga kelasizlar, notebookni 5 daqiqada rasmiylashtirib, xohlagan narsa kelsangiz bo'ladi. O'zingizlarga yoqqanini bu yerda notebooklarni ham ko'rib turibsizlar. Umuman muammo emas. Bir zumda ishinglarni rasmiylashtirib beramiz. Do'konimiz keng, maza qilib, savdo qilib, salqin xushbo'y hidlar bilan maza qilib o'zingizlarga yoqqan notebook tanlab ketsanglar bo'ladi. Undan tashqari dastlabki qildirmoqchi bo'lganlar O'zbekiston bo'yicha, respublika bo'yicha istalgan hududga dastlabki qilib beramiz. Cheklanmagan, xohlasanglar nasiya savdoga olsanglar ham imkoni bor. Istalgan joyga nasiya savdoga ham qilib beramiz. Unisi ham muammosi yo'q. Bizga aloqaga chiqsanglar yoki Telegramdan yozsanglar, sizlarga nima kerak bo'lishini, qanaqa dokument ketishini aytib o'tamiz. Dokumentdan juda ko'p narsa so'ralmaydi. Bitta pasport, bitta plastik bo'lsa bo'ldi. Istalgan notebookni olsanglar bo'ladi, muammosiz. Yoki personal kompyuter olmoqchi bo'lganlar yoki boshqa narsa olmoqchi bo'lganlar ham bemalol olsanglar bo'ladi. Undan tashqari Mac'larimiz ham kelgan. Ularni ham keyingi videoda podpiska, like, kommentariy bosib tursanglar, sizlarga obzor qilib boramiz. Ulardan ham zo'rlari kelgan, O'zbekistonda yo'qlardan sizlarga olib kelganman. Agar yaxshi qo'llab-quvvatlab tursanglar, yana ham zo'r ishlayapmiz, ko'ryapsizlar. Hech qayerda obzor yo'q notebooklarni sizlarga qo'ldan kelgancha narxlarni ham oddiy notebooklar narxida qilib chiqaryapmiz. Sizlardan oddiy narsa so'rayapmiz, xolos. Keyin podpiska bosib qo'ysanglar, keyin videolarda o'tkazib olmaysizlar. Telegram kanaliga ham obuna bo'lib olsanglar, bundan ham zo'r notebooklar YouTube'ga qo'yilishdan oldin sotilib ketib qolyapti. Shuning uchun ulardan ham xabardor bo'lib turasizlar. Yana bular bilan birga kelgan, bular
Patelinasidagi noutbuklar ham bor. U videoga sig'madi, shuning uchun qo'ya olmadik. Ularni ham o'tib ko'rib olsanglar bo'ladi. Yana savol yoki takliflar bo'ladigan bo'lsa, izohlarda yozib qoldirsanglar, sizlar so'ragan savolga qo'ldan kelgancha otvet qaytarishga harakat qilamiz. Sizlar bilan Razer jamoasi bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' salomat bo'ling.